Madina bu yerda nima qilyapsan? Farhaga, ommamo bizni oyimiz bo'lsalar kerak. U bizning yo'limiz yo'tadi. Yo'q, ommamo bizni oyimiz emas. Axir biz yulduz emasmiz-ku. Ommamo yulduzlarni oysimi? Ha, yulduzlarniki. Ommamo har doim yulduzlar bilan birga. Meni olmasa oldimga hech ham kelmaydilar. Madina, qo'lingni ber. Ey Xudojon, Madinaga oysini qaytar va ular doim birga bo'lsin. Maftuna! Maftuna! Voy! Turmadingmi qizim? Maftuna, tur. Ha, o'qishingga kech qolib ketasan. Oyjon. Ha, qizim? Yo'q, o'zim. Ha, yana yomon tush ko'rdingmi? Yomon emas. Har safar bitta tushni qayta-qayta ko'ryapman. Tushga nimalar kirmaydi? Ahamiyat berma. Tura qol, bo'la qol. Bo'l, keyin kech qoldim deb yana choy ichmay ketasan. Tur, bo'l. Nonushta qilmay seni kutib o'tiribmiz. Salom, papochka. Yaxshi o'tirdingmi? Yaxshi, rahmat. O'zingizlarchi? Voy qizim. Rahmat. Vaqtliroq turishni qachon odat qilar ekansan? Uf. Ertalabdan tergamayman. Domlalarimiz indashmaydi. Saldan keyin o'xsham tugaydi. Biz bilan kimda nima ishi bor? Ha, bo'pti. Qaytganday, diplom ishi nima bo'lyapti? Bo'lyapti. Diplom ishimni boshladim. Ol, yeval. Yaqinda amaliyot boshlanadi. Shu bilan davlat imtihonlari. Yaxshi. Qarang, 4 yil bir pasda o'tib ketibdi-ya. Ha, endi bular katta bo'ladi. Biz qarayveramiz. Dadajon. Nima deysan? Haligi ertaga qizlar bilan ziyofatimiz bor edi. Shunga qancha kerak? Ziyofat deyapman-ku. Har doimgidan sal ko'proqda. Bo'pti. Oyingga tashlab ketarman. Faqat iltimos. Kech qolma. Vaqtida kelgin. Xo'p, 10 da emas, 11 da kelaman-da. Juda ham vaqtli ekan. Yaxshi. Bo'ldi, men ketdim. Choydan qo'y. Maftuna. Yana nima? O'tir. Qizingizga duo bering. Men hali ichib bo'lganim yo'q-ku. Qizingizga dedim. Amin. Baxtli saodat ber, Alloh akbar. Aytganingiz kelsin. Bo'ldimi? Bo'shsiz. Rahmat. Hey! Keptilar, marhamat. Assalomu alaykum. Qalaysiz? Va alaykum assalom. Zo'r. Yaxshi keldingmi? Bo'ladi, rahmat. Ochilib ketibsanmi bugun? Rahmat. Voy bo. Kecha yaxshi yetib oldingmi? Nima edi? Haligi mashinaning orqasi urilganga o'xshadi. Qayeri? To'xta. Ey! Qana? Hazillashdim. Voy bo. Hazilingiz qursin. Arazlatlama. Hazil qilib ham bo'lmaydimi? Bo'ldi-de. Arazla, sen biram chiroyli bo'lib ketasan. Lablaring cho'chib, shunda o'rtachchani o'zi bo'lib qolasan. Burning ham katta bo'lib ketadi. Kulgi, bitta kulgi, ha? Yo'q. Go'zalim. Bo'ldi, arazlama. Abunaqa arazlayversang, ertaga turmush qurganimizdan keyin nima karomat ko'rsatar ekansan, hayronman.
Kim sizga turmushga chiqaman deyapti? Senda kim bo'lardi? Men? Ha? Men hech qachon sizga turmushga chiqmayman. Bitta boshqasini topamanu, tegamanu ketaman. Men bo'lsam, ertaga uyingga sovchilarni yuborib, ota-onaning roziligini olib ko'ndiramanu, vadavang to'y qilib seni olaman deb ketamiz. Anvar. Ho, qayoqqa? Men qara ey qiz. Boshqasiga tegishni ko'rsatib qo'yaman senga. Qalaysiz yigitlar? Salom. Mahmud. Yaxshimisan? Qalaysiz? Bo'ladi. Namuncha bu maftulani ortidan yugurganing yugurgan. Natija bormish qilib. Bo'ladi o'rtoq, bo'ladi. Kech, darsga kech qolamiz. Ket, yuringlar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ke qizim. Eshitaman, xizmat opa. Voy, opa deysizmi? Aylani. Sizdan atigi 3-4 yosh kattadirman. Menda biron ishingiz bormi? Anaqa shu desiz, mana bu poyabzalni sal nozuqroq ishlab qo'yibdi-da. Shuni to'g'irlab bersiz. Qani, ko'ringchi. Nechma to'ta? Ha? Aha. Mana bunisi ham bor, ota. Hop, hop, hozir. Oho. Kiyadigan joyiyam qolmabdi-yu buni. Essiz, essiz. Nima essiz, ota? Ha, endi oyoqlaringni aytaman-da, qizim. Oyog'imga nima qipti? Shunday ingichka poshnada yurgan oyoqlaringga rahmim kelyapti. Axir bu nozik poshnalar senday qizni qanday ko'tarsin, bolam? Menga nima qipti, otaxon? Qanaqa qiz ekanman? Qizim, xafa bo'lma. Sen meni yaxshi tushunmading. Aslida to'lin oydeksan. Lekin o'zingga mos poyabzal tanlamagansan. Oyog'ingga qara. Ha, ikki qadam yursang, ikkinchi poshnang ham sinadi-yu. Menga qarang, amaki. Yoqqa bering, pulingizni oling-da, ishingizni qiling, xo'pmi? Qizim, voy qizim. Shoshma. Menga qara, to'xta. Voy. Shu kunlarda to'g'ri gap ham odamlarga yoqmay qopti. Tovba. Qo'yavering, jahl qilsa o'ziga qiyin. Maftun? Ha? Restoranni oldida to'xtasagan bo'lardi-yu. Voy. Har kuni mashinada yurib zerikmadingizmi? Biroz ochiq havoda yursak, sog'liqqa ham foydali. Foydalikka foydali, lekin mashinamga biror kim tegsa-chi? Namuncha qo'rqasiz. Mashinaga jin ham urmaydi. Qolaversa, hech kim sizni majburlayotgani yo'q. Voy, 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 voy. Ab qochmay. Rost. Bir deb bo'ldinglar, siz uchirib o'tdim. Qo'rqmasan, o'rtoq. Yo'q, ey. Yo, o'yinlarni qaragin buni. To'xtanglar bolalar. Bo'nizon. Ha. Qizcha chiroyli ekanmi? Ha. Bolada telefoni ham borga o'xshayapti. Bu narsali bo'lib qolarmidi, Nizom? Ko'pchiligimiz bo'lsamizmi? Gap yo'q. Qani yurlaringchi? Yo, sen tushunmayapsan, Maftun. Bu 2013 Angry Birds zo'r. Bilaman. Ko'rding? Ma'nosini qaragin. Buni bossing, haligi. Yo'l bo'lsa. Ha, bolalar. Qalaysiz aka? Yaxshi.
Nima qilyapsiz bizning mahallada? Kech bo'lganda. Yuramiz aylanib. Tinchlikmi? Nima bo'ldi? Qizi chiroyli ekanmi? Ha, yomon emas. Bolalar kerak emas, qo'yinglar. Menga qarang-u. Oldin tanishib oling. Ye. Voy, maftun qarab turgin bularga men hozir kelaman. Qochib ketishmasin. Hey, to'xta! To'xta dedim. Hey, yaxshi qiz, qayerda turasiz? Tegma pulini tort. O'zimiz olib qo'yamiz. Ya qolsin qani. Qani, kiyimlaringiz bir ham o'zingizga yarashibdi-ki. A nima, bizga o'xshagan yigitlar. Qarachi, sizda nima bor ekan? Tegma. Yaxshi qiz, qalaysiz? Nozlanmen. Ketib yubordi-yu. Qizni tashlab ketish yaxshi. Nima qilasiz? Tegma. Qara, tez-tez. Tegmalaring. Kelib qolmasin. Bo'ldi. Hammasini oldingmi? Oldim. To'xta. Toxta yetib olsam ko'rasan lekin. Yon cho'ntagini qaradingmi? Olib kel bu yoqqa. Bu qavona tushdi. Ana shu jasmilik suv bezo. Ne qo'shdi? Qo'shdi, bo'ldi tezroq. Ketdi. Sen aybdorsan hammasiga. Toza havo sog'liq uchun foydali. Mana, butun boshli telefonimdan ayrilib qoldim. Nima? Birinchidan, bu telefonni men sizga olib berganman. Ikkinchidan, mana shu arzimas matohni deb meni ularga tashlab ketdingiz-a? Shunchalar ham pastmisiz? Yo'q. Qo'rqmang. Olib beraman o'sha telefoningizni. Yo'q, maftun, sen meni noto'g'ri tushunding. Men qara, aslida unaqa demoqchi emas edim. Kechira qolgin. Bo'la qo. Voy. Maftun? Maftuna, kechir. Kecha sal tushunmovchilik bo'ldi. Bo'ldi endi arazlamagin. Uzr so'rayapman-ku. Kechira qolgin endi maftuna. Voy! Shu yetmay turdi o'zi. Thank you.
Keling. Shoshilganda topilmaydi. Ha, mana ekan. Mana shuni tez ta'mirlab bering. Kechikyapman. Xo'sh. Mayli, hozir. Deb tikilavermasdan tez-tez ish qiling. Xo'p. Mana marhamat, tayyor bo'ldi. Nech pul bo'ladi? 2000 so'm. Madina? Qanaqa Madina? Qiz bolaga gap otishni boshqa usuli yo'qmi? Me'yorlash, toblash hamda bo'shatish usullari kiradi. Termik ishlashdagi struktura o'zgarishlari jarayonning asosini tashkil qiladi. Shuning uchun kimyoviy termik ishlov ham, deformatsion termik ishlovlar ham sof termik ishlov jarayonlarini o'z ichiga oladi. Assalomu alaykum. Mumkinmi? Yana kech qolib keldingizmi, Vahob bova? Shunaqa bo'lib qoldi. O'tiring. Ikki turda yumshatish mavjud. Nafisa, bu bizni Romeo va Julyettaga nima bo'ldi ekan? Oldin Anvar kirdi kayfiyatsiz. Endi esa Maftuna kirib kelyapti. Qaydan biror gap bo'lgandi. Yumshatishdan kuzatiladigan maqsad bu. O'zidan qarab ko'rchi. Yaxshimisan, Maftun? Sovuqligi bir-biridan farq qiladi. Termik jarayonlarda vujudga kelgan nomuvozanat holat strukturasi muvozanat holatdagi strukturaga qaytariladi. Deformatsion termik ishlovda metallni deformatsiyalash va termik ishlash turganda olib boriladi. Agar Madina! Madina! Xo'p, mayli. Rahmat shuvar. Xayr. Doğru mu Vahobi be? Vahobi be? Vahobi be? Ala be domla. Hayolingiz qayerda? Shu yerda. Nima, mazingiz yo'qmi? Tobingiz yo'q bo'lsa, uyga borib davolaning. Keyin sog'ayib darsga kelasiz. Sizga ruxsat. Davom etamiz. Bo'ldi endi. Ishlov berish natijasida miqdor o'zgarishlari sifat o'zgarishiga olib.
Bu deyman Anvar oxiri niyatiga yetdi shekilli. Nimaga unaqa deyapsan? Ha bu 4 yildan Anvar Maftunani nafaqat sevdirgan, balki butunlay tomini ketkazganga o'xshaydi. Yo'q, e? Ha. Yoki oldin ham berilishi mumkin. Кешрас. Хал Мадина деген қызны еслеп, сізні ұрынтырып көйдім менімче. Узыр. Айтынчы, сыр болмаса, кім о Мадина? Мадина ма? Мені болайлығымдегі достым. Сізге оқшап, оқам, екі бармағына... birlashtirib gapirardi. Adashdim shekilli. Meni kechiring. Sizga o'xshatib yubordimman. Uzr. Oy mama bizni oyimiz bo'lsa kerak. U doim bizni yo'limizni yoritib turadi. Ой, мама, біз не ойымыз емес. Біз елдіз емес, Москва. Ахирі сені топты ма? Фархайке! Кетме, Мадина. Мен білан қол. Yo'q, qololmayman, ojonim xafa bo'ladilar. Menchi? Xafa bo'lsam maylimi? O'zingiz oysi kelsin dedingiz-ku. Men boshqa unday demayman. Qola qol, Madina. Madina endi qololmaydi. Sen o'zing katta yigit ekansan. Xo'p, xafa bo'lmagin. Madina seni ko'rgani keladi. Xo'p, xafa bo'lma. Yo'q, Madina ketmaydi. Yo'q, ketish kerak. Yura qol. Ketdik. Yura qol. Yo'q, ketmaydi. Madina! Madina! Farhaga! Uzoq ayriliqdan keyin topilgan diydor shirin bo'ladi. Rost. Bir-birimizga hayotimizni aytib berib, ketish bo'lganini ham bilmay qolmas. Uyingdagilar xavotir olmasin. Xo'p desang, seni kuzatib qo'yaman. Yur. Axir meni mashinam bor-ku. Keling, avval sizni uyingizga olib borib qo'yaman. Keyin o'zim ketib olaman. Xafa bo'lma, Madina. Ayol kishini mashinasiga o'tirishga uyalaman. Yur, juda bo'lmasa seni mashinangacha kuzatib qo'yay. Ketdikmi? Ketdik. Tinglayotganingiz va hamroh etgan to'lqiningiz bu Navro'z yangi kuni radiosi bizdan sira ham yiroq ketmang, sababi oldinda sizni qiziqarli dasturlar va betakror taronalar kutmoqda. O'ta keling, assalomu alaykum. Kechasi bilan uxlamadingmi? Chiroqing ham yoqiq. Hayo sir qopman. Yaxshi.
Ota, sizga necha marotaba aytganman. Ishga chiqmang. Doktorga uchrashaylik deb. Men o'zim eplayman-ku. Voy o'g'lim ey. Nima? Uyda o'tirib o'limimni kutib yotishim kerakmi? Mana bu to'rt devor yutaman deydi. Yo'talga kelsak, bu ko'xna kasallik bo'lam. Ko'xnami? Yangimi? Baribir davolanishingiz kerak. Shunaqami? Menga qara. Ana uni ovozini balandroq qilchi. Qaysini? Radionida. Nimaga? Ko'tar. Bo'l. Kim ekan bu? Kim senga ko'rsatib qo'yman kasal bo'lish. Qadar bu. Bir o'yinga tushmayinchi. Qadar. Qadar senga. Ko'zingiz kasallik bo'lmaganmi? Ko'rinida. Bu kim ekan? Bo'shki men. Barakalla, barakalla. Ana o'g'lim. Kulib turgan kim ekan? Ha, o'g'lim. Bo'shki men. Kim ekan? Kim ekan? Ota. Sekin. Sekin. Oy jonim ey. Tuzukmisiz? Ha? Endi. Yoshga qaraydi. Yoshga. Yoshimam anchaga borib qoldi bolam. Qarang ota. Baribir davolanishingiz kerak ekan. Ha o'g'lim. Bitta umidim seni boshingni ikkita qilib nevara chevaralar ko'rsam degan edim. Xudo xohlasa ko'raman. Hammasini ko'raman. He o'g'lim. Maruzalarim charchatib qo'ydi. Ha. Soating nechi bo'ldi? Yaxshimisan? O'zingiz yaxshimisiz? Ha. Seni hech tushunmayapman. Ha? Ketmadingmi? Ular orasida nima bor? Qo'yinglar, yarashib olishsin. Keyin Maftunadan so'rab bilib olamiz. Yuringlar ketdik. Mendan xafamisan? Yo'q. Men sizdan xafa emasman. Aksincha juda ham xursandman. Menga qara, Maftun. Xafa qilgan bo'lsam uzr. Anvar, xijolat bo'lmang. Men sizdan xafa emasman. Bo'lmasa nega qo'ng'iroqlarimga javob bermayapsan? Anvar, xotirjam bo'lavering. Yaqinda yap yangi telefon qo'lingizda bo'ladi. Ha do'stim, nima gap? Ha? Zuhromi sarazlabdilar-da. Ha, Anvar, nima boshqasini topdimi? Nima? Boshqasini? Topib bo'pti. Bir kun gaplashmasam o'zi yalinib keladi. To'g'ri. Bo'pti bo'ldi, men ketdim. Xo'p, ko'rishamiz. To'xta. Senda zarur gapim bor edi. Shoshib turibman, bitta joyga borib kelay, keyin gaplashamiz. Mayli. Xo'pmi? O'zi ketar yor-yor, o'zi kelar yor-yor deydi buni. Ketdik. Assalomu alaykum, Farhod aka. Va alaykum assalom, Madina. Qalaysan? Yaxshi. Ishlaring yaxshimi? Yo'q, ishim tugadi bugunga. Bo'lmasa, soat 3 ta darsim tugaydi. Aylanishga borsak nima deysiz? Jonim bilan. Bo'ldi, kelishdik. Soat 3 ta mana shu yerda ko'rishamiz. Bo'pti, xo'p. Yaralgansan jonim, men uchun sen. Sen yonimda jonginna. Tanishtirgan taqdir o'zi bizni. Bundan boshqa baxt bor.
Фотола бар фотола. Девушки, фотографироваться не хотите? Нет, не надо. Девушки, я недорого. Отстань. Девушки, фото красивый будет, а? Прям так и девушки, я не шучу, да действительно, говорю, не надо. Девушки. А? Вот как? Привязался, а? Слушай дальше. Я ему говорю, нет, нормальный, а? Камил! Меня с кем сурамады мы? Я сурамады. Сураса узым айтама. А? Сураса чакар. Салам. Валейким ассалам. Келиле? Акаджан, суратке чуп кетиле? Йо, рахмат. Истали учу? Йо, уйда бол. Хупай билан, а? Рахмат. Арзан алемалик. Stop. Assalomu alaykum. Rasmga tushishga xohishingiz yo'q mabodo? Tushamizmi? Rasmga? Ha? Bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi, ikkilanmaymiz. Rasmga tushamiz. Ikkilanmaymiz. Qanaqa mindorlar, mindorlar? Aha, mindorlar turamiz, aha. Yaxshi. Aha. Yo, yo, kechirasiz, sochimni olib qo'yamiz. Azgina kulib turamiz. Qani, aha. Xo'p. Yo'q. Ilhom kelmayapti. Bilasizmi, men rasmga olganimda-chi, meni olgan suratim Van Gogh. Dalini suratini oldida chipiqib qolmaslik kerak edi. Men o'rganmaganman xaltura qilishga. O'shaning uchun bunday qilamiz. Bunday qilamiz. To'xtiringlar, hozir bitta joy topamiz. Bu ona joy bo'ladimi? Orqa fonda bu yoq ham ko'rinib turadi. Yo'q, hammasi yaxshi bo'ladi. Ha, olaman, olaman. Akajon qayerga shoshayapsiz? Hammamiz boramiz o'sha yoqqa. Bir kun emas, bir kun. Qani ket, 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 ket. O, mana sini, mana shu daraxt ushlab turasiz, aylanib ketaver ketdan. Qani keling, bu yerga. Ajoyib odam ekan. Juda yaxshi. Daraxt ushlab turasiz. Yaxshi fonda bu, qani marhamat. Aha, aha. Qani bunday qilamiz? Azgina kulamiz. Ey, uzr kechirasiz. Bilasizmi, daraxt oldida qanaqadir daraxt bo'lib qoldingiz-da, qani bu yerga yuringchi. Qani, aha, yuramiz, yuramiz, yuramiz. Fonni qayerga yo'qolib qoldi o'zim ham hayronman. O, mana menda ham yaxshi fon, lekin bu turba deb, lekin aylansa bo'ladi, stop. Yo'q. Siz o'zi suratchimisiz, aka? A bu nima bu? Endi so'rayapman-da. Do'stim, kanseler emas-ku bu, to'g'rimi? Qani, yuramiz, yuramiz, chalg'imaymiz. Qani, ketdik. Bitta suratga shuncha ovora qilarmi odamni? Qani, xavotir olmaymiz, mana shu yerda yaxshi kishiga imonim komil. Qani, marhamat, mana shu yerda turib olasiz. Sinim, aka deganim. Xohlasangiz siz ham chiqib oling, ha? Bemalol. Bemalol, bemalol, chiqavering. Ne anqayib qoldingiz? Vaqt yo'q, iltimos, tezroq chiqib oling, sinim. Ha, yaxshi bo'ldi. Aha. Xo'sh. Qani, marhamat. Aha, juda soz. Xo'sh-xo'sh, to'xtab turamiz, to'xtab turamiz. Ha, yana bitta olamiz. Hozir qani ana zo'r bo'ldi. Bo'ldi. Bo'ldi, zo'r bo'ldi. Gap bo'lishi mumkin emas. Endi bemalol tushib olaveringlar. Lekin aytib qo'yay. Gap faqat yurishda emas, akajon. Men professionalman. Men chet ellarda o'qib kelganman fotograflikka. Mana orqasida rasm ham bor. Mana shu fotoapparat eng zo'ri. Mana bu yerda meni o'zimni telefon raqamim. Rahmat. Mana bu sizga sinim. Agar yigitingiz bilan urushib qolsangiz, menga qo'ng'iroq qilasiz. To'y. Kallari tug'ilgan kun, beshik to'y. Azalarga ham boraveramiz. Odam yig'ilsa bo'ldi. Lekin meni tanlab yanishmadinglar. Gap qiling. Rasmni qachon olsak bo'ladi? Bugun bo'lmasa kerak-ku, ertaga abedgacha qilib beramiz. Sog' bo'linglar. Rahmat. Rahmat. Mayli, sog' bo'ling. Sog' bo'ling, sog' bo'ling. Toba qildim. Foto, foto. Komil! Oh. So'ramadim hech kim. Yo, so'rashmadi. Mayli, mayli, mayli. Ana, o'zi kelyapti. Ha, ha bo'ldi. Sen quloq ko'rinadi. Kel o'rta. Qali ishla. Bo'ladi. Tinchmisan? Ishla zo'rmi? Yaxshi yuribsanmi? Yaxshi. Nima gap? Dars tugadimi? Tugadi-ku, qayerda yuruvding? Maftuna qayerda? Bilmadim. Maftuna ketdi-ku shahzodasi bilan. Kim bilan? Shahzodasi bilan. Bu ana butkada ishlaydigan yamoqchi bola bilan. Yo'q, yamoqchi dedingmi? Ha. Hazillashyapsanmi o'rta? Voy. Sizlar hali bilmaysizlarmi? O'zing ko'rganmisan uni? Ko'rganmi? O'rta boya senga muhim gapim bor dedim-ku. Shuni aytmoqchi edim. Nima qilamiz, Anvar? Yediramizmi? O'zim yediraman hozir. Farruh aka, esingizdami? Mehribonlik uyida cho'miladigan katta hovuz bo'lardi. Yugurib kelib kalla tashardinglar. Ha, esimda. Zo'r paytlar edi-da. Ha, bolalikning oltin davrlari edi. To'g'ri. Mana, yetib ham keldik. Hech bo'lmasa bugun yuzga borib qo'shga ruxsat bering.
Yo Madina, xafa bo'lmagin. Mayli. Bo'lmasa men ketdim. Ko'rishguncha. Bunday qora dag'al qo'llar shunday oppoq va nozik qo'llarni ushlashga loyiqmikan? Farhod aka. Meni kechiring, iltimos. Bilmasdan xato qilib qo'ydim. Qo'llarimga qarama. Ular qanday bo'lmasin, seni bir umr ko'tarib yurishga tayyor. Hozir bir daqiqa kutib tur. Bir daqiqa. Nima? Tez chiqma, ketib qolma. Nima ekan? Voy Farhod aka. Bu o'sha kichikcha-ku. Ha, o'sha. Asrab qo'yganmidingiz? Rahmat. Bering. Yo'q. Faqat bu kichikchani. Tantiq, erka, maftunaga emas. Balki o'zim bilgan suyukli Madinaga bermoqchiman. Rahmat. Arzimaydi. Bo'pti bo'lmasa. Men boray, siz qoling. Undan ko'ra urib o'rganing yaxshi edi. Nimalar deyapsiz? Kim bilan eding, Maftun? Ha? U bola kim edi? Kimni aytyapsiz? Men qara, o'zingni ko'llikka soma. Qo'yvor og'riyapti. Yaxshi bo'pti bilganingiz. O'zi ayta olmay yurdim. Anvar, endi oramiz ochiq. Nima deding? Oramiz ochiq deyapman. Sizni sevolmayman. Sevolmaysan? Kecha sevib turib, bugun seva olmaysanmi? Ne qara? Otvoradigan qo'g'irchog'ing bo'ldim menda. Ha? Lekin bilib qo'y. Sendan voz kechmayman. Qo'y bor. Voy. Yaxshi yotib turdingizmi? Siz yaxshilamadingizmi, oyijon? Shunaqa turaveramizmi? Bunaqa turaversak, hozir choyimiz ham, nonushtamiz ham soviydi. Boringlar, sizlar o'tirib. Senga nima bo'lgan? O'zgarib qoptimi? Nima? Ona san-ku? Qiziqmaysanmi bunda? Bo'pti. Salom. Xormang. Va alaykum assalom. O'zing qalaysan? Yaxshi. Hozir darsimni tugatib chiqdim. Oho, nimalar qilyapsiz? Ishlab o'tiribman, oyoq kiyimlarini ta'mirlab. Rosa ishingiz ko'p ekan-a? Ha, endi. Bo'ladi. Yetarligini.
Оо. Китобим оқиб турасизми? Оқиб турамиз. Ростанми? Ростан. Унақада? Ҳозир синаб кўрамиз. Тарихга қизиқасизми? Ҳа. Бўлмасам, сизга mana bu kitobdan savol beraman. Ana, topdim. Loy jangi nechinchi yil va qayerda bo'lgan? Xo'sh. 1365 yil Chinoz yaqinida bo'lgan. Ofarin. Endi boshqa kitobdan savol beraman. Mayli. Jahon tarixi. Xo'sh. La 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 la. Kelib o'tiring. Keldik. La la la. La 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 la. Xo'sh, xizmat aka. Xizmat? Xizmat. La la la. La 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 la. Mana bu tufligimni chiroyli qilib tozalab ber ukam. Xo'p, kir qolmasin. La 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 la. Yaxshilab tozala ichini ham. Ba'zi odamlarni tufligi toza bo'lgani bilan ko'ngli toza bo'lmaydi-da hech. Tohirning zuhrosiga toza ko'ngillilar kerak bo'lib qapti-da. Notozalik qilib nima qilibmiz? Mana bo'ldi. Tufligingiz yaltirab ketdi. Yo'g'i? Haqiqatan yaltirab ketibdi-ya? Qo'li gul bola ekan bu. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Nech pul bo'ladi? Berganingizni berib o'ring. La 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 la. Rahmat. Chiqib ket Anvar. Chiqib ket. La la la. To'xtama. La la la. A? La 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 la. Senga va'da qilgan narsamni olib kelgandim. La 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 la. Ta-da! La la. Oxirgi model. Chiroyli, ha? Ha. La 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 la. Senga shunaqa telefonlar yoqardi? Eng zo'ri. Essiz. Shunday telefon. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Bor. Olmaysanmi? Bo'ltiz. Shoshil tezroq. Hali sinmagan.
Lekin mashina bosib ketsa sinadi. Yig'lab o'tirasan keyin. Voy. Ana, kech qolding. Afsus. La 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 la. Alo. Assalomu alaykum Mansur aka. Sen şu yerde bulup dur. Ben tezle çıkamam. Va aleyküm assalam. Keley aka. Bizga xizmat bormi? Sengami? Senga xizmat yo'q. Agar meni tufligim ishdan chiqsa, yamatib o'tirmayman. Yangisini olaman. Unda tushunmadim sizni. Mendagi odamni seni yoning kelishiga bitta sabab bo'lishi mumkin. U ham bo'lsa, qizim. Qiziz? Men Maftunani otasiman. Menga qara. Yigitcha. Men bir marta gapiraman. Sen meni diqqat bilan eshit. Ko'rib turibman, badbasharamassan. Aqling ham joyda bo'lsa kerak. Balki yomon mastirsan. Lekin qizimni teng emassan. Meni kimligimni bilmaysiz-ku? Bilishni ham istamayman. Shuni yaxshi bilamanki, qizim adashgan. Xato qilgan. Yoshlik qilgan. Tez orada bu xatosini albatta tuzatadi. Xato deysizmi? Sevish xatomi? Sevish xato emas. Lekin sen bola, keraksiz joyda, keraksiz paytda, keraksiz odamdan tug'ilgansan. Seni sevish xato. Boqib katta qildim deb ko'ngliga yemegalik qilasizmi? Nima deding? Boshqatdan qaytar. Boqib katta qildim deb ko'ngliga yemegalik qilmoqchimisiz? O'p bola. Ko'ngil to'g'risidagi safsata bilan boshimni qotirma. Tushundingmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mana bola siz o'g'lingizmi? Tushunchilikmi? Nima? O'g'lim biror ayib ish qilib qo'yibdimi? O'lizga aytib qo'ying. Ko'pam balandorni orzu qilavermasin. Pastda yurgani yaxshi. Bundan baribir yaxshi dorboz chiqmaydi. Yaxshi dorboz emas. Balki zo'r dorboz chiqar. Bu bola. Men seni oxirgi marta ogohlantiryapman. Agar qizimni yonida soyangni ko'rsam, mendan xafa bo'lma. Uzr. Qani. Ota. Ota. Sizga nima bo'ldi? Yalmazingiz qochdimi? O'tdim, ota. Nimalar qilib qo'yding, o'g'lim? Voy. Siz uyga bora qoling. Men birozdan keyin boraman. Ha, bo'lakin aba.
Ya, to'xtat, to'xtat. Maftuna. Voy. Assalomu alaykum, dadajon. O'tir mashinaga. Tinchlikmi, dada? Mashinam bor-ku. Mashinaga o'tir. Kal Suhrobga berib olib qo'yadi. Xo'p. Nazira! Nazira! Hozir! Labay dadasi! Nazira dedim! O'tir! Nima bo'ldi? O'tir! Tinchlikmi dadasi? Qizingni, bu tilla qizingni qilib yurgan ishdan xabaring bormi? Yo'q, nima bo'ldi? Nima qildi? Sendan so'rayapman, xabaring bormi? Qo'rqitmang dadasi, nima qildi? Men nima qilibman dadajon? Bu qizingni qayoqdagi yamoqchi bilan yurganda xabaring bormi? Bo'shurim. Nima deyapsiz? Rostmi? Shu gap rostmi? Maftuna. Gapir, nega jimsan? Gapirsang-chi. Shu gap rostmi? Nega indamaysan? Gapir, gapir. Yolg'on bo'lsa gapiradi-da. O'zi oxirgi paytda o'zgarib qolgandan sezdim-a. Qo'ying. Adashgandir dadasi. Shunchaki gaplashib yurgandir. Ha. Haligi Anvar bordi-ku. O'sha Anvar aytmaganda, xudo bilsin, balki yamoqchi bilan quda bo'larmidik. Unday demang. O'shurim. Maftuna. Qizim. Qizim. Otingdan kechirim so'ra. Boshqa unday qilmayman de. Unday qilmayman de. Dadasi, u boshqa qilmaydi. Boshqa qilmayman degin. Ayt. Anvarga rahmat de. Seni ham aybini kechirmoqchi. Demak, gap shu. Ertaga Anvar uydagilar suv chovib kelishadi. Tayyorgarlikni ko'r. Sen esa bugundan boshlab ko'chaga chiqishni yig'ishtirasan. O'qisham yo'q. Institut ham yo'q. Daydim yursam. Yo'q. Yo'q, dada. Unday qilmang. Iltimos, bir marta meni eshiting. Men gapirib bo'ldim. Iltimos, dadajon. Iltimos, meni eshiting. Bir marta meni eshiting. Iltimos. Gapir. Dadajon. Katta qildingiz. Hech kimdan kam qilmadingiz. Hatto begonaligimni ham bildirmadingiz. Nima? Ha. Siz meni asrab olganingizni bilaman. Va o'z farzandingizdan ham yaxshi ko'rishingizni bilaman. Sizdan umrbod qarzdorman. Bir kun kelib bu qarzimni uza olamanmi yo'qmi? Bilmayman. Lekin, dadajon, sizdan bittagina iltimosim. Farruh akamdan meni ayirmang. Iltimos, dadajon. Men ularni... Bilgan bo'lsang judayam yaxshi. Qizim, endi meni eshit. Nima deb o'ylasang o'ylayver. Xohlasang, otam baxtimni o'ylayapti deya. Xohlasang, o'g'li otamni qarzini uzayapman deya. Gapim gap. Anvarga turmushga chiqasan. Tamom, vassalom. Maftunaga ko'z olaytirgan shumi? Xuddi o'zi. Musichaku bu.
O'zim bir qo'lim bilan ezib tashiyman. Qo'y Mahmud, patini yulib qo'ysang yana otasiga chaqib bermasin. Otasi? Otasi kim bo'pti? To'g'ridan go'r yaqin bir chol bo'lsa. Yaxshilik chekit. Unda bo'lmasa nima? Urasanmi? Bo'ldi, to'xtanglar. Ashovas. Qale? Oshqi beqaror. Maftunani tinch qo'yasanmi endi? Ha, qo'yadi. Yo'q. Qale ham aqling kirmadimi? Ha? Yashi. Boplab silay buni. O'zini ham bir mushlik kuchi bor ekanda. Qarashlari juda vahimaliku, ha? Uni uchun meni o'ldirishing kerak. Sizlarga aytdim, tezroq kit olaylik. Yana o'zini o'ylaylik dedilaringda. Mana endi yomg'irga qolib ketdik. Mana. Mana senga. Zontiging yaqinroq. Voy, qaranglar, kimdir urishyapti. Bittaga 4 ming. Qo'y, yordam beraman. Ha, urmanglar. Urmanglar. Bo'ldi. Bolla surdik. Surdik bolla, ketdik. Surdik, ketdi. Surdik, ketdi. Hozir kelyapman, hozir. Mana kelyapman. Hozir. Ye, Faruq. Bolam, senga nima bo'ldi? Tinchlikmi? Ehtiyot bo'l. Ehtiyot bo'l. Yur, yura qol, yur. Sekiroq. Ehtiyot bo'l. Kir, ichkariga kir. Kir bo'lam. Kim qildi bu ishni? Kim? Qaysi bir qo'ng'or qildi? Gapir. Nega yursan? Gapirsang-chi. Hech qisi yo'q. Toyib ketdim xolos. Toyib ketdim? Men birinchi kun yashayapman-da. A, bolam. A, ularga ham boqqan balo bordir. Qo'ying, ota. Faruqjon, meni sendan boshqa hech kimim yo'q, o'g'lim. Bilasan, oying bola olamiz deganida men avvalgi ko'nmadim. Ha deb yig'layvergandan keyin rozi bo'ldim. Mana endi to'g'ri yo'lni ko'rsatgani uchun Xudoga shukr qilyapman. Chunki yonimda sen borsan. Endi sen ham to'g'ri yo'lni tanla, o'g'lim, adashma. Ota, axir u ham menga o'xshagan. Uni ham asrab olishgan-ku. Asrab olishgan bo'lsa, o'z qizlarida ko'rishmaydi deb o'ylayotgan bo'lsang, xato qilasan, o'g'lim. Otajon, agar ularga tushuntirsam tushunishar. Yo'q, o'g'lim, ovora bo'lma. Ular kim, bizlar kim? Agar meni otam desang, va'da ber. Taqdirning o'zi yo'l bermaguncha u qizdan umidvor bo'lmayman de. Siz uchun bo'lsa mayli. Siz beraman. Ha, o'g'ilginama. Nimalar qilib qo'ydik? Nimalar qilib qo'ydik, o'g'lim? Assalomu alaykum, Farhod aka.
Dadam, oldingizga keldilarmi? Farruh aka. Bilaman. Bu qilayotgan ishim to'g'ri emas. Ammo ular meni o'z ota-onamdan ham aziz. Men ularni oldida qarzdorman. Lekin sizsiz yasha olmayman. Madina, sen ham meni yagonamsan. Lekin bir gap aytaman. Faqat yo'q demaysan. Farruh aka, yuzingizga nima qildi? Meni eshit, Madina. Biz ota-onalarimizdan qarzdormiz. Bolaligimizda birga bo'lganimiz bilan endi vaziyat boshqa. Shu qo'llarim bilan seni otangga o'xshab hozirdagi sharoitni yaratib bera olmayman. Meni qiynama, Madina. Meni qiynama. Yo'q, Madina. Biz unday qila olmaymiz. Boshqalar qilishi mumkin. Lekin biz qila olmaymiz. Haqqimiz yo'q. Tushunyapsanmi? Haqqimiz yo'q. U qayerdan bildi? Bilmadim. Sen aytmagan bo'lsang, qayerdan bildi ekan? O'zi oxirgi paytda bolaligini eslatadigan tushlar ko'rayotgandi. Yotiga tushgandir. To'yni tezlashtirish kerak. O, do'stim, qara. Buncha go'zal koshona bo'lmasa bu, a? A bu go'zal koshonani. Podshosini aytmaysanmi? Yo'q. Otga qanaqa chiqsa shunaqa yiqiladi. Yerga yiqilsa mayli-yu. Temir taqalarining ustiga yiqilmasa bo'lgani, do'stim. Mahmud, abu yiqilib bo'lgan, tura olmaydigan bo'lib yiqilgan. O'zingni bos. Ey. Ol buni, ol. Ey. O'zingni bos. Nimaga kelding? Nima bu? Qayliqim. Seni to'yga aytibordi. Ketdik. Nimaga seni o'zim bilan yuribman? To'nka.
Keley mehmon. Bolalikdan yonimda yurib, qo'shiqni o'rgandi. Hozir bir kichkinagina do'konga chiqib, xullas, qora qozon qaynab turibdi. Ha, yaxshi. Ko'rdi hunari bor odam, xor bo'lmaydi ichadi. Xullas, shunaqa gaplar otaxon. Juda yaxshi. Bir tanishim orqali topib keldim. Yaxshi qipsiz. Ye, ana. Farid janam kelib qoldi. Ota, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kel o'g'lim. Sarvar. Unutmabsan ha. Sarvar. Omonmisan do'stim? Yaxshi, rahmat. Voy, necha chiroyli. O'zing yasadingmi? Ha. Bu nima? Bu uy. Axir biz do'stmiz-ku. Kelajakda hammamiz birga yashaymiz. Mana shunaqa gaplar o'rtoq. Sendan keyin meni ham kimdir olib ketar degan orzu umid bilan yashadim. Lekin hech kimga keragim bo'lmadi. O'qishni bitirgach, bankdan kredit oldim. Bitta kichkina korxona ochdim. Keyin bir kichik restoran ochdim. Hozir shahardagi uncha-muncha boydan kam emasman. Yo'q, endi Sarvar boy deb chaqirarkanmizda. Yo'q, do'stim. Men sen uchun hali ham o'sha Sarvarman. Endi gapni eshit. Shu restoranni senga bermoqchiman. Nima? Sen boshqarasan deyapman. Farox, do'stim, bilasan. Meni sendan boshqa yaqinim yo'q. Ikkalamiz sherik bo'lib ishlayveramiz. Hamma narsa tayyor edi. Endi uylansak ham bo'ladi. O'zingizchi, Farohni nimaga hali ham uylantirmadingiz? Kelin xarni sizga qarab turardi. O'g'lim. Onasi tirikligida yosh bo'lsa ham uylantirmoqchi bo'ldik. Lekin bu Madina ismli qizni kutdi. Madina? Ha? O'zimizni Madinami? Ha. Ikkalasi ham bir-biriga qattiq bog'lanib qolishgandi. Ana shunga uylantirmadik. Endi esa qiz topilganda ota-onasi qarshilik qilyapti. Ertaga uni to'yi. Nima? Farox, shuncha darding bor ekan, nega xalaroq aytmading? Sarvar, keragi yo'q. Menga endi hech kim yordam bera olmaydi. Farox, o'limdan boshqa hamma narsani iloji bor. Demak, gap bundoq. Xo'sh. Алло, Мадина? Алло. Мадина, мені іштепсам? Сен білам, учрашчимыз керек. Хаммасы узгарды. Учрашайлы келдіңіз. Енді кеч. Кеч дингіз бару хакен. Халі кеч кенім йок. Кен учрашайлы. Хаммасын айтты берама. Мені көрасан, хаммасы бошқычы болады. Farox aka. Seni ham qiynab qo'ydimi? Farox aka. Ertaga bilaman, hammasini bilaman. Ertaga to'ying bo'lish kerak. Lekin agar xohlasang, to'y bo'lmasligi ham mumkin. Lekin to'y ertaga-ku.
qanday qilib? Madina. Oz fursatga bo'lsa ham chet elga chiqishimizga to'g'ri keladi. Biroz vaqt o'tgach qaytib o'qib hammasini to'g'rilaymiz. Ular bizni kechirishadi degan umiddaman. Sen men bilan bo'lsang bo'ldi. Men bilamisan? Farruh aka, siz bilaman. Doim siz bilaman. Ha, pasportingni olib keldingmi? Ha. Hujjatlarimni oldim. Mana. Hozir. 5 daqiqa kutib turgin shu yerda. Xo'p. Mana Madina. Bu senga. Ertaga soat 8 da aeroportda ko'rishamiz. Mening jondan aziz bo'lgan oyijonim va dadajonim. Meni kechiringlar. Bilaman. Bugun yuzingizga oyoq bosmoqdaman. Ko'rnamaklik qilmoqdaman. Tarbiyalab voyaga yetkazdingiz. O'z bolangizdek katta qildingiz. Men esa bugun sizlarni tashlab ketishga majburman. Dadajon, siz yemoqchi deb kemsitgan o'sha inson men uchun juda qadrli. Uni qayta topdim-u, o'zimning kim ekanligimni esladim. O'zini bilmay yurish qanday yomon-a? Dadajon, kechirsangiz kechiring. Juda afsusdaman. Lekin sizning xohishingizni bajara olmayman. Telefonimda siz xatni topganingizda men uzoqda bo'laman. Tashlab ketibdi. Agar qabul qilsangiz, bir kun qaytaman. Sizlarni hech qachon unutmayman. Singlim, qayoqqa yuramiz? To'g'riga. To'g'riga? Bo'ldi, to'g'riga bo'lsa to'g'rigada. Singlim, to'g'riga qayoqqa? Eng yaxshi o'z to'g'rigada. Endi odamlarga ham hayronsan-da. Biri o'nga deydi, biri chapga deydi, biri orqaga deydi. Biz ham qaqirish bilmasan, turaveramiz. Bo'ldi, bo'ldi, asala. Bo'ldi, yig'lama. Bo'ldi. Mama. Bo'ldi, yig'lamagin deyapman-ku. Mahbub opa. Ha? Nima bo'ldi? Amirxonni hech o'tib bo'lmayapti. Kela qol. Kela qol bolam. Oysin so'ragani so'ragan. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Yig'lama. Bo'ldi, bo'ldi. O'zim o'rganaman. Yig'lama, assalom. Bo'ldi, qara. Yig'lamagin. O'zing yaxshi bo'lasan-ku. Yig'lama, assalom. Qara, senga nima olib qo'yganman? O'yinchoq yoqdimi? Qara, qanaqa chiroyli. Maftuna, yaxshi bo'ldi oldimga kirganing. O'zi seni chaqirmoqchi bo'lib turgan edim. Tinchlikmi? Hozir. Ha, mana topdim. O'zbekiston Milliy Universitetining fizika fakultetini 2009-yilda bitirgan
talabalarni uchrashuv kechasi bo'lib o'tadi. Senga bu e'lon hech narsani eslatmayaptimi? Axir sen xuddi shu yili, xuddi shu bo'limni tugatgan eding-ku. Kursdoshlar bilan uchrashuv ekan, qanday yaxshi. To'g'ri-ku, lekin bo'ldi endi qizim, hammasi o'tdi ketdi. Oradan 3 yil o'tdi axir. Shu uchrashuvga albatta borgin. Assalomu alaykum, qadrli yoshlar. Muhtaram yigitlar, qizlar, xush kelibsiz davramizga. Bugungi chiroyli, fayzli oqshom muborak bo'lsin. O'z davrining ulug' mutafakkirlaridan biri shunday degan edi. Umr ham o'tadi, guldiroq. Ye, keldingmi do'stim? Mahmud o'rtog'im, yaxshimisan? Qalaysan? Yaxshi yuribsan? Rahmat. Umr qoldi. Ancha o'zgarib ketdi, yaxshi o'rtoq. Nima gap? Ammo didor ulug' ne'mat, didor shirin deyshadi. Ke, shunaqa dedi. Kechagina hozir kelib qoladi. Katta orzu telefonlash bilan kelib. Har doimgi gap, kech qolyapti. Bilasan uni. Kelin bo'l, yaxshi yuribdimi? Yaxshi yuribdi. Ha, bu qaynating firma ochib beribdi deb eshitdim. Bugun hayot ham ochib berdi. Endi ochib bermasdan ham qayoqqa boradi? Axir qizi qo'limda bo'lsa. O'z qo'ymaysan o'rta. Hormanglar bolalar. Tohir. O'rgansizda. Qalaysan? Yaxshi keldingmi? Bugun sizni o'tiramiz. Qani o'tiraq ko'rishdingiz. Umr zum o'tgan kunlar qolib. Voy Maftunami? Qani? Voy Maftuna. Voy Maftuna. Oradan 3 yil. Voy qizlar, Marjona, salom. Salom Maftuna. Yaxshisan, Gulnora? Rahmat. Ha, o'sha. Topildi-ku. Maftuna. Shunchalik ham yo'qolib ketasanmi? 3 yil. Seni qidirmagan joyimiz qolmadi. Yuribmanda. O'zingizda nima gaplar? Yaxshimisiz? Rahmat, Gulnajon, biz yaxshi. Men turmush qurdim. Marjona hozir taniqli qo'shiqchiga aylangan. Rostdanmi? Oxir orzuingga yetibsan-da, o'rta. Ha, tabriklayman. Rahmat. Voy Maftun, shunday xursandmanki. Shu uchrashuvni tashkillashtirgan odamga rahmat. Bolalar tashkillashtirishmadimi? Yo'q, bolalar bilishmaydi. 3 yildan beri kimdir gazetaga e'lon beradi. Kelamiz, uchrashamiz, oxirida hammamiz ziyofatga to'laylik desak, to'langan deyshadi. Rostdan. Ha, kimligi noma'lum. Degan umiddamiz. Endi azizlar, bugungi kechamizni kirish so'zini mana shu ziyofatimizning doimiy tashkilotchisiga bersak, ularni davraga taklif etamiz. Marhamat. Keling do'stim, keling. Sog'indim, Kimarjon. Assalomu alaykum. Tashrifingizdan xursandman. Uch yildan beri uchrashuvni kim tashkillashtirayotgan ekan deb hayron bo'layotgandirsiz. Bu menman. Siz o'qishni bitirayotganingizda men o'zimga eng yaqin bo'lgan insonni, sizni kursdoshingizni yo'qotib qo'ydim. Uni qanday topishni bilmay. Tohir, tarayapsanmi? Hozir, shoshmay tur. Shu uchrashuvlarni tashkillashtirdim. Lekin negadir u kelmayapti. Shunday bo'lsa ham men uni kutaman. Bu yamoqchi-ku. Ha, o'sha. Bu uchrashuvlarni yana qilaveraman. Siz ham meni qo'llab-quvvatlaysiz degan umiddaman. Oy mama bizni oyimiz bo'lsa kerak. U doim bizni yo'limizni yoritadi. Yo'q. Oy mama bizni oyimiz emas. Biz yulduz emasmiz-ku. Endi esa yoshlikdan tanaqilayotgan ushbu fayzli oqshomimiz sahnasiga estradamiz yulduzi, yosh ijodkor Marjona xonni taklif etamiz. Marhamat. Marhamat, Marjona xon, navbat sizga.
Allah men ketdim. O'tir, o'tir, o'tir. O'zingni bos. O'tgan ish. Yana qilgan o'tir. Hayotimda tanho, xayolimda hatto. Men sizni rosa kutdim. Kelmadingiz. Yuragim to'lib kela olmasdim. O'sha kuni men uchun aziz bo'lgan inson Eshmat otamni yo'qotdim. Meni kechir. Go'zal tug'ular yurakda yana. Yo'q. Tushundim. Sizda ayb yo'q. Demak shunday bo'lishi kerak ekan. Shuncha vaqt qayerda eding? Seni rosa izladim. Men bolaligimiz o'tgan joyga bordim. Maqbubam o'zlariga tarbiyachi qilib oldilar. O'zingizchi? Men o'qishga kirdim. Shu bilan birga do'stim ikkimiz korxonani boshqarib kelyapmiz. Siqilma o'rta. Mayli. Bo'g'anchi bo'ldi. Baxtli bo'lsin. Baxtli bo'lsin. Bizni sinagan taqdir aslida o'zi haqdir. Ayriliq o'tganimiz endi oxir. Qayg'u dilga begona. Seni sevaman yona. Men uchun sen azizim doim yagona. Ko'rsatib meni kechir qizim. Meni kechiring. Kechirganman. Kechirganman. Oyijon. Qalbim yana hayajonda, yana birga ikkimiz. Yuraklarda sado beradi, beg'ubor sevgimiz. Ko'zlarim ko'zlaringdan nigohini uzolmas. Baxtli bo'linglar. Ana endi bunday daqiqalar muhrlanishi lozim. Endi kulamiz. Aha, kulamiz. Aha.